Agar kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishxonaga har kuni o'zingiz xohlab kelarkansiz. Agar ishxonada kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, mayli, oylik sal kamroq bo'lsa, 20 millionmi, 30 million bo'lsa, sal kamroq bo'lsa ham chidab ishlayverar ekansiz. Kollektiv uchun boshqa joyga o'tib ketib qolmas ekansiz. Ishxonada kollektiv zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishingizda ham unum, ishxonangizda ham fayz boshqacha bo'lar ekan. A menda shunaqa kollektiv bor. Bizani ishxonamizni har bir a'zosi terma, terilgan. Bunaqa kollektiv O'zbekistonda, menimcha, boshqa yo'q deb o'ylayman. Juda qadrdon insonlar, juda yaxshi insonlar. Oilasida yaxshi yomon kuni bo'ladi, kollektivimiz har doim yonma-yon turadi. Ko'z tegmasin, havas qilinglar, hasad qilmanglar bunaqa kollektivga. Bizadagi kollektiv O'zbekistonda har bitta tashkilot. Qarangmi yulduzlar, olgan odamlar, sonsiz tunu kunduzlar. Agar kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishxonaga har kuni o'zingiz xohlab kelarkansiz. Agar ishxonada kollektivingiz zo'r bo'ladigan bo'lsa, mayli, oylik sal kamroq bo'lsa, 20 millionmi, 30 million bo'lsa, sal kamroq bo'lsa ham chidab ishlayverar ekansiz. Kollektiv uchun boshqa joyga o'tib ketib qolmas ekansiz. Ishxonada kollektiv zo'r bo'ladigan bo'lsa, ishingizda ham unum, ishxonangizda ham fayz boshqacha bo'lar ekan. A menda shunaqa kollektiv bor. Bizani ishxonamizni har bir a'zosi terma, terilgan. Bunaqa kollektiv O'zbekistonda, menimcha, boshqa yo'q deb o'ylayman. Juda qadrdon insonlar, juda yaxshi insonlar. Oilasida yaxshi yomon kuni bo'ladi, kollektivimiz har doim yonma-yon turadi. Ko'z tegmasin, havas qilinglar, hasad qilmanglar bunaqa kollektivga. Bizadagi kollektiv O'zbekistonda har bitta tashkilot. Qarangmi yulduzlar, olgan odamlar.